assalomu alaykum aziz tandoshim kanalimizga xush kelibsiz haligacha har kuni juda ham ko'p ayollar qayta qayta savol yozishyapti egizak farzand ko'rish kalendari bormi 100% foiz egizak farzand ko'rish uchun nima qilish kerak yoki bo'lmasam egizak farzand ko'rish uchun jinsiy aloqada bo'lib birozgina kutib yana qaytadan jinsiy aloqada bo'lsa egizak farzand ko'roladimi degan savollar har kuni takror takror berilyapti qayta qayta yozishlarni hisobga olib inobatga olib albatta men bugun egizak farzand ko'rish uchun yana nimalar qilish kerakligi aslida egizak farzand ko'rish uchun nimalarga e'tibor berish kerakligi haqida to'liq tushuncha berib o'tmoqchiman eng birinchi o'rinda a men shuni aytib o'tishim kerakki tug'ilish bilan o'limga odam hech qachon aralasha olmaydi va bu inson aralashuvi bilan bo'lmaydi ba'zilar aytishadiki o'g'il kalendari yoki bo'lmasam egizak farzand ko'rish kalendari bor ekan deyishadi hech qanaqangi o'g'il ko'rish kalendariga ishonib bo'lmaydi yoki bo'lmasam egizak farzand ko'rish kalendari yo'q doimo yodingizda tutingki egizak farzandni ham o'g'ilni ham qizni ham faqat sizga Alloh beradi agar inson chin ko'ngildan istasa chin ko'ngildan so'rab niyat qiladigan bo'lsa albatta hamma orzusiga erishadi endi egizak farzand ko'rish kalendariga keladigan bo'lsak bunday kalendar hech qachon bo'lmagan va bundan keyin ham bo'lmaydi keyingi o'rinda hech kim sizga 100% kafolat bermaydi 100% javob bera olmaydi. sen mana shu oyda egizak farzand ko'rasan deb keyingi o'rinda jinsiy aloqada bo'lib ozroqgina to'xtatib yana qayta ikkinchi jinsiy ikkinchi marotaba jinsiy aloqada bo'ladigan bo'lsa egizak farzand ko'radimi deydigan gap ham umuman noto'g'ri egizak farzand ko'rish bu jinsiy aloqaga taalluqli emas ya'ni to'xtatib to'xtatib ikki marta uch marta to'rt marta jinsiy aloqada bo'linadigan bo'lsa o'shancha farzand ko'riladi degani emas egizak farzand ko'rish eng birinchi o'rinda shuni unutmangki nasldan naslga o'tadigan bir narsa hisoblanadi buni bir mo'jiza deb atasak ham bo'ladi eng birinchi o'rinda agar erkak kishi 에, agar o'zi egizak bo'ladigan bo'lsa yoki otasi yoki onasi uni egizak bo'ladigan bo'lsa bu nasldan naslga o'tadida agar 159 ayolda bittagina tuxum hujayra yetilganligi bilan uh, lekin erkak organizmida oui shunday nasldan naslga o'tuvchi spermatozoidlar borki u aynan borib olitya kuni jinsiy aloqada bo'linganda boradida ayol tuxum hujayrasini urug'lantiradi mana shu urug'lanish natijasida ayol tuxum hujayrasi birdaniga ikkiga bo'linadi natijada ikkita homila vujudga keladi ba'zan uchta homila vujudga keladi bu holatda mana shu egizak farzandlar birinchi rasmdagidek ular bitta qobiqqa o'ralgan bo'ladi hattoki ularni mana shu yo'ldosh ham bitta bo'ladi ular bitta yo'ldoshdan oziqlanadi bitta yo'ldoshdan nafas oladi keyingi o'rinda ayol tomonidan bo'ladigan bo'lsa ayolda mana shu bitta hays siklida bir emas birdaniga ikkita folikula yetilishi mumkin jinsiy aloqada bo'linganda birdaniga ikkita folikula yoriladi va natijada egizak farzandlar dunyoga keladi ke ikkinchi rasmga e'tibor qaratadigan bo'lsangiz ikkita folikuladan aynan ikkita tuxum hujayradan ikkita homila vujudga keldi bularni qobig'i ham ikkita bo'ladi ularni yo'ldoshi ham o'zlariniki alohida alohida bo'ladi demakki siz shuni anglab yetishingiz kerakki egasak farzand ko'rishga nechta necha marotabalab jins aloqada bo'lish yoki bo'lmasam kalendarga qarash emas bunda asosiy rolni erkak tomondagi mana shu spermatozoidlar va ayol tomondagi nechta tuxum hujayra yetilishiga bog'liq keyingi holat bu ikki shoxli bachadonga ega bo'lgan ayollarda ham odatda tez tez kuzatilib turadi egizak farzand dunyoga keltirish faqatgina mana shu ikki shoxli matka degani bu bachadon o'rtasidan ikkiga bo'lingan degani lekin shunga e'tibor qaratishimiz kerakki mana shu ikkiga bo'lingan bachadonni ham umuman olganda kattaligi normal holatda bo'lishi kerak keyingi o'rinda ikkala tuxumdonda ham normal holatda ovlyasiya sodir bo'lishi kerak aynan shundagina ikki shoxli bachadonli ayollarda tez tez egizak farzand ko'rish imkoniyati bo'ladi keyingi o'rinda yigirma kunlik hayz sikliga ega bo'lgan ayollarda ham tez tez ovulyatsiya sodir bo'lganligi uchun ham ularda egizak farzand ko'rish imkoniyati katta bo'ladi albatta bu tabiiy holatda 21 kunlik hayz sikliga ega bo'lgan ayollarda albatta Um, ba'zan aynan ikki shoxli uh, bachadonli ayollarda va mana shu 21 kunlik hayz sikliga ega bo'lgan ayollarda tez tez ovulyatsiya sodir bo'lganligi uchun va birdaniga ikkita tuxumdonda ham ovulyatsiya paydo bo'lganligi uchun ham tuxum hujayralar yaxshi yetilganligi uchun ham ularda har uh, tug'ruq egizak farzandli bo'lishi mumkin egizak farzand ko'rish bilan yakunlanishi mumkin ularda na ota tarafdan yoki bo'lmasam na ona tarafdan egizak farzandlar yoki o'zi egizak farzand bo'lmaganligi bilan ham lekin ularda tez tez oaiy sodir bo'lganligi uchun ham ular egizak farzand ko'rish imkoniyatiga ega bunday imkoniyat faqat alloh tomonidan beriladi bunday imkoniyat hammada ham bo'lavermaydi misol uchun birinchi homilasi ham egizak bo'ldi ikkinchisi ham hatto uchinchisi ham ba'zilarda egizak bo'lganligi kuzatilgan ana endi shunchalik ba'zan ayollar xohlashadiki egizak farzand ko'rishga tayyorlanishadi endi bunday holatda kuzatuvlarga ko'ra qanday holatlarda egizak farzand ko'rish mumkin eng birinchi o'rinda qachonki tuxumdonlar dam olsa ba'zan ba'zi ayollarda tabiiy holatda tuxumdon dam olib yotgan bo'ladi ularda homila vujudga kelmayapti mana shu tuxumdondagi tuxum hujayralar ham yaxshi yetilmayapti ular hali ham uxlab yotibdi follikulalar yaxshi yetilmayapti lekin ular uzoq muddatli davolanishni boshlab yuborishadi va natijada uzoq muddatli mana shu folikulalarga tuxum hujayralarga ta'sir o'tkazadigan ba'zi bir dori darmonlar dar bor xuddi o'shalarni iste'mol qilishadi faqat shifokor nazoratida ana undan keyin dam olgan tuxumdonlar birdaniga ikkita yoki uchtalab tuxum hujayra yetila boshlaydi follikollar o'sa boshlaydi natijada egizak va uchtalik uchta homila vujudga kelishi mumkin ba'zan esa tabiiy holatda emas ayollar o'zlari istagan holatda tuxumdonlar dam olishga majbur bo'ladi misol uchun homiladorlikdan saqlanishda Um, ba'zan homiladorlikdan saqlanish uchun kerakli dori darmonlar iste'mol qilib yurish tavsiya qilinadi ayollarga bu dori darmonlar albatta o'zingizning organizmingizga mos bo'lishi kerak buni hammamiz bilamiz og'iz kontraseptik vositalari deymiz albatta bular tartibi bilan ichilishi kerak misol uchun hayz boshlangan kunni günü, ikkinchi kunidan to beshinchi kunigacha siz buni ichishni boshlashingiz tavsiya qilinadi shundan to yigirma gün, bir kun har kuni bir xil vaqtda bittadan ichib borish tavsiya etiladi ichish muddati 3 oydan kam bo'lmasligi kerak ba'zan 6 oydan to 9 oygacha ichib yurish tavsiya etiladi shu bilan birgalikda faqatgina bu dorini o'zini ichish emas birgalikda foliviy kislota tabletkasidan ham qo'shimcha ravishda ichib boriladi bunda albatta dorilar tuxumdon ishlash faoliyatini to'xtatib turadi folivey kislota esa folikollarga o'zini ta'sirini o'tkazib turadi natijada mana shu dori ichishni to'xtatganingizda birdaniga dam olgan tuxum hujayralar birdaniga ikkitalab yetiladi natijada sizda egizak farzand ko'rish imkoniyati paydo bo'ladi lekin buni hammaga ham tavsiya etilavermaydi ba'zi ayollarda o'zi birinchi farzandini zo'rg'a homilador bo'lib dunyoga keltirgan bo'ladi ikkinchisiga egizak farzand ko'rishni xohlab qolishadi bilasizmi ba'zi ayollarda tuxumdon o'zi tabiiy holatda yaxshi ishlamaydi folikollar yaxshi yetilmaydi ularda gormonal buzilishlar bor lekin siz yana egizak farzand ko'rishni xohlaydida o'zlariga o'zlari dorilar tanlab ichib borishadi lekin to'xtatgan oyi homila bo'lmaydi bu, bu holatda siz undan keyin albatta mana shu folikolar yana qaytadan yetilishi uchun yana qaytadan davolanishingizga to'g'ri keladi qarabsizki sizda baribir bitta homila vujudga keladi shunday ekan og'iz kontraseptik vositalar yordamida ham 100% hech kim egizak farzand ko'ra olmaydi faqatgina tuxumdon faoliyati har doim yaxshi bo'lgan tuxumdonda va bachadonda hech qanday muammosi bo'lmagan ayollarda albatta bu holatda egizak farzand ko'rish imkoniyati paydo bo'ladi keyingi o'rinda ba'zan ayollar shifokor yordamida ovulyatsiyani stimulyatsiya qildirishadi ya'ni kerakli qo'shimcha kuchli dori vositalari bilan folikula yetilishiga ko'mak berishadi va mana shu folikula yorilishi uchun ba'zi bir ukollarni qilishadi natijada bir emas ikkitalab folikula yetilgan vaqtlar bo'lgan bu hammada emas har xir zamonda kuzatiladi va mana shu ukol yordamida stimulyatsiya qilingan taqdirda birdaniga ikkita folikula yorilib natijada birdan ikkita homila vujudga kelishi mumkin oxirgi <gay>, chora esa albatta eko yordamida egizak farzandli bo'lish bu imkoniyat ham hammaga berilavermaydi ayolni ham erkakni ham umuman kuchli tekshiruv ostiga olinadi erkak spermatozoidlari tekshiruv ostiga olinadi ayol urug' hujayralari ham tuxum hujayralari ham tekshiruv ostiga olinadi hech qanday kasallik topilmagan taqdirdagina eko -qo qo'llaniladi keyingi o'rinda ayollarga ham erkaklarga ham sog'lom ovqatlanish tavsiya qilinadi shuni ham unutmaslik kerakki egizak farzandga homilador bo'ldi degani eng birinchi o'rinda quvonchli bo'lganligi bilan o'ta xavfli davr hisoblanadi oddiy homiladorlikka qanchalik darajada e'tiborli bo'ladigan bo'lsangiz e egizak homiladorlarga siz ikki karra e'tibor qaratishingiz kerak bitta homilaga qorningiz qanchalik darajada katta bo'lgan bo'lsa egizak homiladorlikda ikki karra umuman qorin katta bo'ladi e'tibor ham xavf ham xuddi o'shanga yarasha bo'ladi o'sha uchun egizak farzandga homilador ayollar doimiy ravishda nazorat ostida turishlari tavsiya qilinadi chunki ular eng xavfli guruhga kiradilar nima bo'lgan taqdirda ham egizakmi yoki bo'lmasam bittami o'g'ilmi qizmi eng muhimi umri bilan eng muhimi sog'ligi bilan bersin va albatta ba'zi juftliklarimiz borki ular juda judayam uzoq muddat kutishadi shunday juftliklarga kuttirmasdan bersin bugungi ma'lumotlarim ham albatta sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman bizni yana kuzatishda davom eting kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling